Barchaga ma'lumki, bizning yashash sharoitlarimiz rivojlanib boraverar ekan, dunyo rivojlanib boraverar ekan, bizning elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojimiz ham oshib boraveradi. Va biz elektr energiyasi ishlab chiqarishning yangi, muqobil, xavfsiz, toza yo'llarini qanchalik ko'p o'ylab topmaylik, ularni ishga tushirmaylik, elektr energiyasi doimo tanqis bo'lib, kun tartibidagi masalalardan bo'lib qolaveradi. Ya'ni hozirda butun dunyoda taxminan 17% ga yaqin elektr energiyasi gidroelektrostansiyalar yordamida, to'g'onlar yordamida ishlab chiqarilmoqda. 3% atrofidasi mana shunday quyosh panellaridan, 6% atrofidagisi shamol parraklaridan va 3% ga yaqini yana boshqa shunga o'xshagan muqobil qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan olinmoqda. 2019 yilgi ma'lumotlarga ko'ra yurtimizdagi elektr energiyasi ishlab chiqarishda foydalanilgan manbalarning 85%ini tabiiy gaz tashkil qilmoqda. 10%dan biroz ziyodrog'ini esa gidroelektrostansiyalari, 3.7%ini esa ko'mir, 1.1%ini esa neft tashkil qilmoqda. Qolgan qismlarini esa qayta tiklanuvchi ba'zi manbalar tashkil qilmoqda. Ya'ni quyosh panellaridan foydalanish hali 1% darajagacha ham ko'tarilmagan edi.